Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugungi darsimizning mavzusi Alisher Navoiy davlat arbobi sifatida. Sizlarga yaxshi ma'lum Alisher Navoiy o'zbek xalqining buyuk shoiri, davlat arbobi, faylasuf va adibidir. Biz ko'pincha Alisher Navoiy haqida gapirganda uni shoir sifatida vasf etamiz. Lekin Alisher Navoiy 30 yildan oshiq vaqt davomida Xorazonda ikkinchi shaxs bo'lib Sulton Husayn Bayqaroqdan keyin davlat ishlarida faol ishtirok etgan. Uning ota bobolari Temuriylar xonadoniga juda yaqin kishilar bo'lgan va hokimiyat bilan mustahkam aloqada bo'lgan shaxslar edi. Masalan, manbalarda qayd etilishicha Alisher Navoiyning bobosi Bu Said Chang, mana latofatnomadan keltiraman. Ona tomonidan bobosi Amir Shayx Abu Said Chang Mirzo Boyqaro xonadonida xizmat qilgan. Latoyev nomi muallifi Faxriy Xiroti 1522 yilda Alisher Navoiyni Majolisun Nafois tazkirasini turkiy tildan farsi tilga o'girgan shaxs. Yana bir manba Tuhvai Somi Som Mirzo 1552 yilda yozilgan aynı shu ma'lumotni qayd etadi. Yana bir manba bor, bu ham bo'lsa Alisher Navoiyni o'z asarlari. Navoiy Badoidil Bidoya devoniga yozgan so'z boshida o'z oilasi, xususan otasi va onasi haqida mana nimalarni yozadi. Otam bu oston hokbezi, onam ham bu saroy bo'stoni kanizi deb ularni Temuriylar xonadoniga nihoyatda yaqin bo'lganligini aytadi. Sizga yaxshi ma'lum Navoiy 1441 yilda Hirotda G'iyosiddin kichkina xonadonida tug'ildi. G'iyosiddin kichkina ham xuddi ajdodlari singari Temuriylarga sidqi dildan xizmat qilgan, bir qancha davlat lavozimlarida ishlagan va Sabzavor shahriga hokim etib tayinlangan edi. Alisher Navoiy 7 yoshlarda, 8 yoshlarga yetganda Xorazon hukmdori Temurning 4-chi o'g'li Shohruh Mirzo vafot etadi. Taxt toj uchun boshlangan kurashlar mamlakatni vayron qiladi. Bu davrda Navoiylar oilasi Iroqning Taxt shahriga vaqtinchalik ko'chib o'tadi. Bu davrda Navoiy 7-8 yoshlardagi yosh bola edi. Shu Taxt shahriga kirib borishganda karvonsaroyda karvon bilan birga ko'p kishilar keladi. Karvon to'xtagandan keyin bolalar tashqariga chiqib o'ynay boshlaydi. Shunda bir keksa odam bolalardan qayerdan kelganligi, karvon qaysi shahardan kelganligi, bu yerda qancha bo'lish haqida so'raydi. Bolalar cho'chib begona kishini oldiga borishmaydi. Shunda yosh Alisher keksa odamni oldiga borib, uni savollariga batafsil javob beradi va Qur'oni Karimni qaysi surashigacha yod olganligi haqida qisqa javoblar beradi. Keyin kattalar tashqariga chiqib yosh Alisherni kim bilan suhbat qilayotganligini ko'rib qolishadi va odamga kelib hurmatini bajo keltirib suhbatlashishadi va otasi aytadi, bu o'sha mashhur tarixchi Sharofiddin Ali Yazdiy bo'ladi. Mana shundan bilsa bo'ladiki, Navoiy yosh Alisher yoshligidan boshlab tirek savollarga aniq javob beradigan, tengdoshlaridan mana shu jihatlari bilan ajralib turadigan bola edi. Bir muddat Taxt shahrida yashagandan keyin Alisherlar oilasi yana qaytib Xirot shahriga keladi. Alisherning otasi G'iyosiddin kichkina Abul Qosim Bobur tarafidan Sabzavor shahriga hokim etib tayinlanadi. Navoiy bu davrda Sulton Husayn Bayqaro bilan birga maktabda o'qiydi. Abul Qosim Bobur Shohruxdan keyin 4 yil 5 yil mamlakat parokanda bo'lganda 1450 yillari Xorazon taxtini egallab, mamlakatni yaxlit qilib, Xirot shahrini mustahkamlagan shahzodalardan biri edi. Navoiy ham 15 yoshlariga yetganda Abul Qosim Bobur saroyiga xizmatga kiradi. Va u Abul Qosim Bobur bilan Mashhad shahriga xizmatga boradi. Bu yerda Alisher Navoiy Mashhadda zamonasining mashhur shoirlari bilan tanishadi, ular bilan adabiy
suhbatlarda ishtirok etadi, ularning e'tirofiga sazovor bo'ladi. Bir muddat Mashhad shahrida yashaydi. O'zi Navoiy tarjimai holi haqida gapirganda bir narsani aniq aytib o'tish kerak. Juda ko'p manbalarda Navoiyni tarjimai holiga oid qaydlar, fikrlar, mulohazalar, faktlar bo'lgani bilan, lekin ular ishchil xronologik tarzda berilmagan. Shuning uchun tadqiqotchilar o'nlab manbalardan Navoiy va uning oilasi, umuman o'sha davrdagi voqealar haqida sinchiklab, misqollab faktlarni yig'ib, ularni tanqidiy o'rganib, keyin bir tizimga soladilar. Bu juda mashaqqatli ish, o'nlab manbalar bilan ish ko'rishga to'g'ri keladi. Endi nima qilamiz? Davr taomili shunday bo'lgan. Ularda biror bittasida men yuqorida aytib o'tganimdek, Navoiy haqidagi ma'lumotlar ishchil xronologik ketma-ketlikda berilmagan. Alisher Navoiyni otasi ko'pincha aytib o'tishadi, yoshligida vafot etgan va Navoiy Abul Qosim Bobur saroyida Boburni qaramog'ida qolgan, otadan yosh yetim qolgan deb aytishadi. Va holanki unday bo'lgan emas. Ba'zi bir manbalar Alisher Navoiyni otasi 1457-yili ham Movarounnahrni ham Xorasonni ma'lum muddatga birlashtira olgan Abu Saidni xizmatida bo'lgan degan faktni beradi. Masalan, To'xvayi Somiy boya aytib o'tilgandek, Som Mirzo 1550-yil, hali aytganimdek Fahriy Xirotiyda mana shunday ma'lumotlar bor. Yana bir qiziq jihati 1458-yili Xirot taxtini Abu Saiddan vaqtinchalik tortib olgan Mirzo Ibrohim tomonidan, u ham Temuriyzoda, Mirzo Ibrohim tomonidan Alisherni otasi Qiyosiddin kichkina Balx shahriga Abu Said bilan muzokaralar olib borish uchun jo'natiladi. Mana shu faktni o'ziyoq Navoiyni otasi yoshligida vafot etgan degan fikrni rad etadi. Bu aniq manbalarda berilgan. Yana bir muhim bir fakt, mana shu manbalarni keyingi yillarda qiyosiy o'rganib, Alisher Navoiy biografiyasini ayrim nuqtalarini oydinlashtirgan olim Shohrat Sirojiddinov. Shohrat Sirojiddinovni o'sha Alisher Navoiy nomli 2011-yilda nashr etilgan monografiyasida bu haqda batafsil ma'lumot beriladi. Navoiyni ikkita tog'asi bor bo'lgan, biri Mirsaid, ikkinchisi Muhammad Ali. Bular ham hokimiyatga yaqin kishilar bo'lganliklari uchun Sulton Soyid Boyqaroni eng yaqin kishilardan bo'lgan har ikkisi ham va u kishini ishonchli odamlari qatoriga kirgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, Abu Said bilan Sulton Husayn Bayqaro orasida ziddiyatlar kuchaygan davrda Abu Said Sarax degan qo'rg'onni 1461-yili egallagandan keyin umumiy af etiladi. Qarshilik ko'rsatgan kishilar faqatgina Mirsaidga ko'zi tushgan Abu Said ana shu Mirsaid bekni o'ldirishga farmon beradi va uni o'ldirgan shaxs keyinchalik uni ukasi Muhammad Alini ham o'ldiradi va Navoiy bu haqda Majolisin Navoiysida to'xtalib o'tgan. Endi Navoiyni otasini qaysi yili vafot etganligi haqidagi ma'lumotlar afsuski bizgacha yetib kelmagan. Biz endi buni farazlardan kelib chiqib 1460-yillarning boshlarida deb bir taxmin faraz qilishimiz mumkin. Ko'pincha Alisher Navoiyni Majolisin Navoiysida o'sha yoshligida ilm olgan kishilari haqida, yoshligida uchrashgan, u bilan suhbat qilgan kishilar haqida to'xtalib yozganlaridan kelib chiqib, masalan, Abu Laysi Samarqandiy haqida yozganida 2 yil alar qoshida saboq o'qib erdim degan so'zlardan kelib chiqib, Navoiy Samarqandda 2 yil bo'lgan degan gap o'rnashib qolgan. Ya'ni bu 1467-1469-yillar. Vaholanki Navoiyni Samarqandga borgan yili aniq emas. Aksincha Samarqanddan Hirotga qaytgan yili aniq, bu 1469-yil. Sulton Soyin Bayqaro Xoroson taxtini egallagandan keyin Navoiy
Samarqanddan Hirotga qaytadi. Bu maktublarda, tarixiy manbalarda qayd etilgan. Sulton Husayn Boyqaro tomonidan Movarovun Nahr hukmdori Abu Saidning o'g'li Sulton Ahmad Mirzoga xat yoziladi va xatga muvofiq Alisher Navoiy Samarqanddan Hirotga qaytadi. Biz manbalarni sinchiklab o'rganganimizda Navoiyni Samarqandga borish sabablari har xil talqin qilingan. Masalan, Bobur nomidagi bu voqeaga munosabatidan kelib chiqqan holda ayrim tadqiqotchilar Abu Said tomonidan Samarqandga surgun qilingan degan fikrni ilgari suradilar. Navoiy o'zi boya aytib o'tdim, 2 yil alar qoshida saboq o'qidim, tahsil oldim deb yozgan. Demak, ba'zi birlar aytadilar, o'qishga kelgan. Yana boshqa tadqiqotchilar o'zi boshiga tushishi ehtimoli bo'lgan og'ir kunlardan chetda turish maqsadida Samarqandga yo'l olgan. Lekin biz manbalarni sinchiklab o'rganganimizda va yuqorida aytganimdek, uning otasi 1458-yillarda Navoiy 17-18 yashar chog'lari tirik bo'lganidan kelib chiqib, Samarqandga 2 marta borgan degan bir fikrni ilgari surdik. Bu ilmiy jamoatchilik tomonidan iliq kutib olindi. Bu qaysi yillar? Bu 1458-yillar, bu yillar orasida Sulton Husayn Bayqaro va Sulton Abu Said o'rtasidagi munosabatlar ancha iliq bo'lgan. Masalan, Sulton Husayn Bayqaro Astrobodni olgandan keyin Abu Saidga tobeligini izhor qilgan va uni nomidan tanga zarb qilgan. Bu haqda Abdurazzoq Samarqandiyni Matlaus Sa'dayn asarida keltiriladi va mana shu muarrix tarixchi Abdurazzoq Samarqandiy Abu Said tomonidan Sulton Husayn Boyqaro egallagan Astrobodga elchi bo'lib boradi. Demak, mana bu yillarda har ikki Temurizoda o'rtasidagi tortishuv ziddiyatlar o'zini haddi alosiga chiqmagan. Boz ustiga Navoiyning otasi, men yuqorida aytib o'tdim, Abu Saidning xizmatida bo'lgan. Keyin Navoiy Fazlulloh Abulays haqida yozganida meni farzand der edilar deydi. Mana shulardan kelib chiqib Navoiy 17-18 yoshlarida Samarqandga tahsilga borgan degan fikrni ilgari suramiz. Bunga o'sha ba'zi bir dalillarimiz bor. Hali aytib o'tganimdek, ko'pincha aytishadiki, Samarqandda madrasada o'qidi va Samarqandda u madrasada o'qimagan. Faktlar buni tasdiqlamaydi. Ularni bir ishchil bir xronologiyaga solganda u xususiy dars olgan bo'lishi mumkin, chunki bu olim Abullaysi Hoja Fazlulloh Abullaysi fiqh ilmida, musulmon qonunshunosligida o'z davrining ko'zga ko'ringan yetakchi olimlardan edi. Uni ajdodlari ham bu sohada juda ma'lum va mashhur bo'lganlar. Demak, Navoiy mana shu yoshligida Samarqandga o'qishga borgan bo'lishi mumkin. Endi ikkinchi borishi qay yillari sodir bo'lgan degan savolga yana tarixiy faktlarga qaytamiz. Sizlarga yaxshi ma'lum, Navoiyni o'sha tog'alari Abu Saidni ashaddiy dushmani Sulton Husayn Boyqaroni eng yaqin kishilari edilar. Yuqorida biz aytib o'tdik, 1461-yilda Sarax qo'rg'oni olinganda katta tog'asi Mirsayid Abu Said tomonidan qatl etiladi. Yana bir fakt, menimcha otasi ham mana shu 60-yillarda vafot etgan bo'lishi mumkin. Bu davrda Sulton Husayn Boyqaro bilan Abu Said o'rtasidagi ziddiyatlar keskinlashganligi sabab Navoiy bu mojarolardan o'zini biroz chetga olgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha yoshligida bir Samarqandda ko'rgan yaxshiliklari, g'amxo'rliklari, Samarqandda iliq bir kunlarini eslab yana Samarqandga borgan degan fikrni ilgari suramiz. Yana bir qo'shimcha ma'lumot. Boburnomada aytadiki, Samarqand hokimi Ahmad Hojibek Alisher Navoiy bilan Samarqandda bo'lgan vaqtda hamsuhbat edi, uni homiy va hodisi edi deydi. Ahmad Hojibek kim? Bu bek Samarqand shahriga 1464-yili e'tibor bering, 1464-yili hokim etib tayinlangandan oldin Hirot shahrida hokimlik vazifasini o'tagan. Demak, u Navoiylar xonadonini yaxshi bilgan. Aytish mumkinki, G'iyosiddin kichkina va Navoiy uni farzandi Alisherni holidan yaxshigina xabardor bo'lgan ko'rinadi. Va u 1464-yilda Samarqandga hokim etib tayinlangandan keyin Navoiy
bu davrda Xorasonda bir e'tibor topmagandan keyin bu haqda Mirxon Ravzati Safoda aytadi. Mashqatdan qaytib kelgandan keyin Navoiy Abu Said saroyida o'ziga bir e'tibor, bir joy topolmadi. Shuning uchun behishmonan Samarqandga qarab yo'l oldi deydi. Mana shu faktlarni bir umumiy mahrajga keltirsak, Navoiy Samarqandga o'sha 64-65 yillardan keyin borgan bo'lishi haqiqatga yaqin. Lekin biz qaysi yili borgani haqida afsuski faktlarga ega emasmiz. Yuqorida aytib o'tildi, Samarqanddan Hirotga qaytgani bu aniq. Aprel oyi 1469-yilda. O'zi majolisini nafosiga keltirgan faktlarga ko'ra, Samarqand adabiy muhitida juda yetakchi shoir sifatida tanilgan va ko'p shoirlarni she'rlarini isloq qilgan, masalan, Andijondan kelgan ham Yusuf Andijoniy degan shoirni she'rlarini Navoiy tahrir qilganligini o'zi aytib o'tadi. Bu haqda marhum akademik Vohid Abdullayevni Navoiy Samarqandda degan kitobida shu Navoiyni shoirni Samarqanddagi faoliyati haqida batafsil ma'lumot berilgan. Bu kitob bir necha marotaba nashr qilingan. Demak, Navoiy o'sha davr adabiy majlislarida, she'riyat kechalarida faol qatnashgan, shoirlar bilan muloqotda bo'lgan, ularning she'rlarini o'qib, o'z fikrlarini muntazam ravishda bildirib borgan. Bular barchasi Navoiyni Samarqanddagi faoliyatidan darak beradi. Xo'sh, boya yuqorida aytib o'tdik, Hirot taxtini Sulton Husayn Bayqaro egallagandan keyin 1469-yili Alisher Navoiy Sulton Husaynning viloyat hokimi Samarqand Xoroson Movarounnahr hokim Sulton Ahmadga yozgan maktubiga asosan Samarqanddan Hirotga qaytadi va Sulton Husayn Bayqaro saroyida muhrdorlik lavozimini egallaydi. Juda katta lavozim bu. Xondamrini aytishiga qaraganda Navoiy hukumatga kelgandan keyin Sulton Husayn Bayqaro bilan Alisher o'rtasida bir kelishuv bo'lgan. Biror bir adolatsiz masala bo'yicha Navoiy unga 9 martagacha kirib o'z fikrlarini aytish imkoniyatiga ega bo'lgan. Demak, Navoiy hukmdorni eng yaqin kishilaridan biri bo'lgan. Muhrdorlik lavozimi ham shuni taqozo etardi. Alisher Navoiy Sulton Husayn Bayqaroni barcha yaxshi ezgu mamlakatni obodonlashtirish, bunyodkorlik ishlarini juda qo'llab-quvvatlagan. Masalan, sizlarga yaxshi ma'lum, Sulton Husayn Bayqaro saltanatiga o'sha vaqtda Xorazm ham qaragan va bu vohani obod qilish uchun Xorasondan, Hirotdan 3000 kishilik oilani ko'chirish farmoni beriladi. Navoiy farmonini qo'llab-quvvatlaydi, lekin shu bir ixtiyoriy bo'lsa, ko'chayotgan odamlarga moddiy bir yordam ko'rsatilsa degan fikrni podshohga yetkazadi va podshoh tomonidan Navoiyni bir fikri, mulohazasi e'tiborga olinadi. Mana shu yerdan ham bilsa bo'ladiki, Alisher Navoiy o'zining davlat arbobi sifatidagi faoliyatida, hokimiyatda bo'lgan yillari imkon qadar odamlarni og'irini yengil qilishga har jihatdan ko'maklashgan, amaliy yordamini ayamagan. Shu 3000 kishilik oilani Xorazmga ko'chirilishida shularni ba'zi bir muammolarini e'tiborga olinsa, ko'proq ixtiyoriy bo'linsa, ixtiyoriga qaralsa degan fikrni hukmdorga o'tkazgan. Keyin Navoiy 1472-yili vazirlik lavozimiga tayinlanadi. Undan oldin Hirotda Sulton Husayn Bayqaroni saltanatining dastlabki yillari 1470-yili Hirot shahrini ba'zi amaldorlarini tuturuqsiz qarori bilan soliqlar oshiriladi. Xalq bundan norozi bo'ladi. Alisher Navoiy butun mas'uliyatni gardanga olib, Hirot shahrida xalqqa vaziyatni tushuntiradi va aholini tinchlantiradi. Bundan keyin
o'sha nojo'ya ishga qo'l urgan amaldorlarni jazolaydi. Mana Navoiyga Sulton Husayn Boyqaro tomonidan berilgan vakolat va Alisher Navoiyni davlat ishlarida nimalarga e'tibor berganiga yorqin bir misol. Yana bir voqea bu tarixiy manbalarda qayd etilgan. Sulton Husayn Boyqaro hukmronligini dastlabki yillari u hali taxta mustahkam emas, atrofida taxt uchun ko'z tikkanlar ko'p, shulardan biri Yodgor Mirzo Sulton Husayn Boyqaro atrofidagi ayrim beklarni nafsi hakalak otganidan foydalanib, ularni sotib olib, Hirot shahrini egallaydi. Vaqtinchalik egallaydi. Hirot shahri Sulton Husayn Boyqarodan Yodgor Mirzoga o'tgandan keyin tabiiyki podshoh Sulton Husayn Boyqaro tashqarida qoladi. Va shunda Navoiyni tadbirli bir maslahatlari bilan Hirot shahrini qisqa muddatda egallab, qaytadan egallab olish muvaffaq bo'linadi. Ya'ni podshohga Hirot shahriga yurish sir tutilsa, imkon qadar sir tutilsa, shu yaqin qolgandagina eng yaqin kishilarga, lashkarboshilarga aytilsa deyiladi va Navoiyni bu fikri inobatga olinadi. Juda bir 2-3 shahrim qolgandagina bu aytiladi va to'satdan qilingan hujum o'zini oqlaydi hamda kechqurun bo'lganligi sababli yuqoriroq ko'shkda tepada yotgan Yodgor Mirzoni Navoiy va uni sodiq xizmatkori yaqin kishisi Bobo Alibek boshliq navkarlar uxlayotgan xobgohida, uxlayotgan yotog'ida hibsga olib Sulton Husayn Boyqaro huzuriga keltiradilar. Bu yerda ham Navoiyni tadbirkorligi. Yana bir masala Hirot hayotida mazhablar aro muxtalif bir ziddiyatli fikrlar bo'lmagan. Lekin Sulton Husayn Boyqaro Qurbon bayrami arafasida xutbaga 12 ta shia imomi 12 ta shia imomi nomini qo'shib o'qish haqida farmon chiqarganda Navoiy bundan qaytaradi. Chunki Hirot aholisini aksariyat qismi takror etaman, aksariyat qismi Hanafiya mazhabidagi sunniylar edi va bu bunday podshoh tomonidan chiqarilgan farmon ularni diniy e'tiqodlariga rahna solardi va xalqni qo'zg'alishiga sabab bo'lardi. Mana shu narsani ham Navoiy oldini olgan. Mana shu misollarni o'zi yo'q. Alisher Navoiyni nafaqat buyuk shoir, balki buyuk davlat arbobi ekanligidan vaziyatda hamisha o'zini shaxsiy manfaatlari emas, davlat manfaatlarini ko'zlab ish tutganidan guvohlik beradi. Navoiyda nafaqat tashkiliy ishlar, u bunyodkor ham. Sizlarga yaxshi ma'lum, juda katta mulk egasi bo'lgan. Bu mulkdan keladigan daromadlarni el ulus farovonligi yo'lida sarflagan. Bu sarflaganlarni asosiysi bunyodkorlik ishlari. Masalan, o'sha Xalosiya, Ixlosiya yoki bo'lmasam o'tib ketgan ustozlarini maqbaralarini, qabrlarini tiklash. Bu haqda Xondamir juda batafsil ma'lumot beradi. Har bittasini sanab o'tadi, ayrimlarini hatto nechinchi yili Alisher Navoiy mablag'lari evaziga qayta ta'mirlanganligi, obodonlashtirilganligi haqida, masalan, o'sha Nishopurda mashhur fors-tojik shoiri Navoiyni yoshligidan ilhom bergan, sevib o'qigan, yodlab olgan asarning muallifi, Mantiqutayning muallifi Fariddin Attorni qabrini maqbarani tiklash, obodonlashtirish, ta'mirlashlarni olib borganligi, Hirot shahrida bir qancha shifoiya, xalosiya degan inshootlarni qurgani, bular haqida ma'lumotlar ko'p. Yana bir narsaga e'tibor berish kerak, Alisher Navoiy mulkni boshqarganda faqatgina foyda ko'rish, bu foydani foydasiga ishlatish emas, el yurtni obodonligi, xalqni turmush darajasini ko'tarish, ilm ahlini og'irini yengil qilish, san'at ahliga qo'lidan kelgancha yordam berish bilan shug'ullangan. Shuning uchun Boburnomada aytadi, ahl ilm va ahl hunarga Alisher Bekchalik homiy va hodi yo'q edi deydi. Ya'ni Alisher Bekchalik bugungi kun tili bilan aytganda metsenat bo'lmagan.
o mablag'larini katta qismini mana shunaqa bunyodkorlik ishlariga sarf qilgan va mana shu jihatlari bilan bizni bugungi tadbirkorlarimizga har jihatdan o'rnak. Men buni mas'uliyatni gardanga olib aytmoqdaman. Mana Navoiydan biz nimalarni o'rganishimiz kerak? Katta mulk egasi. Xorazmda uning mulklari ko'p bo'lgan. Tarixi Rashidiyda keltirilishi 18 ming shohruxiy bir kunlik daromadi. Endi uni o'sha haligi masalan nisbatini keltirib chaqqanda katta mablag' bo'ladi. Lekin bu mablag' faqatgina Navoiyni shaxsiy rohat farog'ati uchun emas, aksincha mamlakat obodligi uchun sarflangan. Mana shu jihatlari bilan ham ulug' bobomiz bizga ibrat namunasi. Mana biz nimani olishimiz kerak Navoiyni haqida gapirganda. Navoiy Asrobod viloyatiga hokim etib tayinlanadi. Asrobod viloyati bugungi kunda Eron Islom Respublikasi hududida joylashgan katta viloyat, Kaspiy dengiziga yaqin, birinchi bo'lib Sulton Husayn Boyqaro qo'lga kiritgan Dorul Fath deb ataladi. U yerni eng ishonchli kishilar boshqarganlar. Sovet davridagi yozilgan ba'zi bir ishlarda Alisher Navoiyni bu shaharga hokim etib tayinlanishi Hirot shahridan surgun edi deb talqin qilingan. Ko'pgina kitoblarda, lekin aslida unday emas. Nima uchun? Birinchidan Alisher Navoiy men yuqorida aytdim, bu shaharni, Asrobodni, bu viloyatni eng ishonchli kishilar boshqargan. Nimaga? Chunki bu Sulton Husayn Boyqaro saltanatining eng chekkasida joylashgan. Karvon, qadim karvon yo'llarida hunarmandchilik rivojlangan, ipakchilikka ixtisoslashgan. Eng asosiysi, Hirot g'aznasiga kelib tushadigan soliqlarni katta qismi aynan Asroboddan ekan o'sha davrda. Buni o'sha tarixchi olimlar o'z asarlarida qayd etganlar. Demak, bu muhim strategik nuqtani podshohning eng ishonchli kishilarigina boshqargan va Navoiy ham shular qatorida. To'g'ri, Navoiy o'zini ona shahri Hirotdan Asrobodga ketishi, uzoq bir masofaga, uzoq bir muddatga ketishi uning uchun to'g'risini aytganda biroz noqulay, nojo'ya, ixtiyoriy emas. Lekin Navoiy yuqorida aytib o'tganimizdek, nafaqat o'zini shaxsiy huzur farog'atini o'ylagan, u davlat miqyosida fikrlagan. Shularni inobatga olgan Navoiy Sulton Husayn Boyqaroni ikkinchi gapidan keyin Asrobodga borib hokimlik qiladi 2 yil. Bu shahar hali aytib o'tganimdek chegaradosh eng chekka nuqta o'sha vaqtda kuchga to'lib kelayotgan Qoraquyunliklar davlatiga chegaradosh edi. Bu yerni boshqarayotgan Qoraquyunliklarni iqtidorli sarkardasi Sulton Yaqubbek edi. Navoiy bu kishi bilan munosabatlari yaxshi bo'lgan. Jomiy devonini Abdusamad kotib ko'chirgan nusxasini Sulton Yoqubga jo'natgan, bular maktublarda, tarixiy manbalarda qayd etilgan. Demak, Sulton Husayn Boyqaro ikkita masalani bu yerda hal qilgan. Birinchisi, ishonchli kishini uzoq viloyatga hokim etib tayinlash, ikkinchisi, qo'shni davlatlar bilan biroz buzilib qolgan aloqalarni tiklash. Har ikkisini Alisher Navoiy muvaffaqiyat bilan ado etadi va 89-yil yili bu shahar da 2 yil hokimlik qilib munosabatlarni yangi bir darajaga ko'tarib ona shahri Hirotga qaytadi. Navoiy o'z atrofiga qanday kishilarni to'pladi? Qanday kishilar bilan Navoiy yaqin bo'ldi? Va qanday kishilarga u hayotda tayanch, homiy va hodiy bo'ldi? Birinchidan Navoiy tanlagan kishilar o'zini burchiga, o'zini ishlayotgan ishiga mas'uliyatli shaxslar edi. Ikkinchidan bular o'zini shaxsiy manfaatini hech qachon davlat manfaatidan ustun qo'yadigan kishilar emas. Masalan, Bobo Alibek degan oddiy bir navkar Navoiyga Samarqanddan qaytgandan keyin oddiy navkar sifatida yollanadi, xizmatida bo'ladi. Mana shu navkar boya men aytib o'tgan Yodgor Mirzo mojarosida Yodgor Mirzoni Alisher Navoiyni yordami, Alisher Navoiyni
rejasi bilan asir qilib olib keladi va Alisher Navoiy Hirot shahridan uzoq Asrobodga hokim etib tayinlanganda aynan Bobo Alibek va o'zining sevimli navkarlaridan biri Badriddinbekni oladi. E'tibor bering, kadrlar masalasi deymiz. Navoiyga bir oddiy navkar sifatida yollangan Bobo Alibek keyinchalik beklik unvoniga erishadi. O'zini xizmatlari sidqi dildan qilgan halol xizmatlari evaziga va uni o'g'li Yunus Alini Bobur nomida juda yuqori baholaydi. Yoki bo'lmasam Navoiy 1472 yili vazirlik lavozimidan iste'foga chiqqandan keyin o'rniga Shayximbek Suhaylini tayinlaydi o'z o'rniga. Bu kishi ham keyinchalik o'zini mansabida, lavozimida halol mehnat qilgandan keyin harbiy sarkarda bek mansabiga ko'tariladi va Sulton Husayn Bayqaro saroyida nufuzli shaxslar qatoriga kiradi. Mana shundan ham bilsa bo'ladiki, Alisher Navoiy odamlarni burchga sadoqati, ishga bo'lgan munosabatidan kelib chiqib yordam ko'rsatgan, lavozimlarga tayinlagan, tarbiyalagan. Navoiyni taxt vorisi badiiy zabon bilan munosabatlari juda yaxshi bo'lgan, uni Hamsani dostonlarida, ayniqsa Saddi Iskandariyda hurmat bilan tilga oladi, badiiy zamondan ko'p narsa kutadi va badiiy zamonga o'zgacha bir mehr muhabbat bilan yondashadi. Masalan, Navoiy Asrobod viloyatini hokimligi lavozimidan ketgandan keyin u yerga avvalgi hokim bo'lgan Amir Mo'g'ul tayinlanadi, lekin bu kishi mamlakatni, u viloyatni boshqara olmaydi. Navoiyni iltimosi bilan badiiy zamon Sulton Husayn Bayqaro tomonidan Asrobod viloyatiga hokim etib tayinlanadi. Shunda Alisher Navoiy bilan Sulton Husayn Bayqaro o'rtasida suhbat ketadi. Avvalgi hokimga o'xshab bu shahzoda eplaydimi desa, undan ikki barobar ustun va eplaydi deb Navoiy badiiy zamon ni ustidan uni o'rniga javob beradi. Keyin maktubida yozadi: "Men dedi Hazratda oldida sizni shunday so'zlar bilan alqadim, maqtadim, endi bu yog'iga belni mahkam bog'lab meni uyaltirmaysiz" dedi. Mana maktublaridan birida yozadi. Badiiy zamonga yozgan. Yana ulkim Iroq mamlakatiga fahimlik, xushlik kishi yuborib, doim xabar olib turilsa, agar arz qilur yo'sinli xabarlarni arzadosh qilib yuqoriga yuborib turilsa, ul bobda ne hukm bo'lsa, anga ko'ra ish tutilsa. Iroq mamlakati chegaradosh davlat edi. Shuning uchun Navoiy aytayaptiki, u yerga xushyor, fahmlik, mamlakatga foyda keltiradigan kishilarni yuborib turilsa, muntazam ravishda va ulardan kelgan ma'lumotlarni saralab yuqoriga, ya'ni Dorussaltana Hirotga yuborib turilsa va u yerdan ul bobda ne hukm bo'lsa, anga ko'ra ish ko'rilsa, u yerdan qanday farmon bir nima kelsa, buyruq kelsa, shunga qarab ish tutilsa. Bu ham Alisher Navoiyni davlat arbobi sifatidagi faoliyatidan kichik bir lavha. Navoiy Sulton Husayn Bayqaro uni farzandlari va nabilalari o'rtasidagi mojarolarni juda ko'piga aralashgan va ularni imkon qadar tinch yo'l bilan hal qilishga doimo bel bog'lagan. Masalan, o'sha katta o'g'il badiiy zamon, sizlarga yaxshi ma'lum, u kishini sevimli farzandi Mo'min Mirzoni o'limi masalasida Navoiy ota bilan, badiiy zamon bilan masalani hal qilib, tinchlik yo'lida muzokaraga ko'ndirib qaytsa, ayrim qora kuchlar tomonidan Sulton Husayn Bayqaroning masligidan foydalanib, Mo'min Mirzoni o'limiga imzo, farmonga imzo chektirib olinadi. Navoiy juda noqulay ahvolda qoladi. Juda og'ir zarba bo'ladi buning uchun. Bu kelishilgan shart buziladi. Navoiyda unday narsa yo'q, lekin sharoit, hayot shoir oldiga yangi-yangi kutilmagan bir nima deydi, kutilmagan voqea hodisalarni ko'ndalang qilib qo'yadi. Va Navoiy majbur bo'ladi bularni yechimiga yo'l axtarishga, yo'l izlashga. Yana bir nozik masalalardan biri Alisher Navoiyni bir umr orzu qilgan haj muborak safariga borishi masalasida.
Navoiy kichik odam emas edi, mamlakatda ikkinchi shaxs, uzoq yillar mamlakatni boshqargan, davlat sirlaridan ogoh, bu bir oddiy kishi sifatida haj safarini amalga oshira olmas edi. U o'zini atrofdagilar bilan borish kerak. Shunda Sulton Husayn Boyqaroga maktub yozganda Sulton Husayn Boyqarodan juda chiroyli maktub keladi. Buni ulug' olim akademik Aleksandr Aleksandrovich Semyonov fors tilida keltiradi. Bu maktub bizni fondlarimizda mavjud va bu maktubda Sulton Husayn Boyqaro hozir Iroq yo'lida notinchlik bo'lganligi uchun bu haj safarini biroz kechiktirib turishlarini Navoiydan iltimos qiladi. Va Navoiy Sulton Husayn Boyqaroni gapiga kirib, haj safarini, muborak haj safarini biroz kechiktiradi. Bir yil o'tib, 1499-yilda Sulton Husayn Boyqarodan ijozatnoma olinadi. Navoiy katta bir tayyorgarlik bilan haj safarga otlanganda butun Xorosondagi ulamolar, taniqli fozil kishilar Navoiydan hozircha bu safarni ortga surib turishni iltimos qiladi. Chunki Sulton Husayn Boyqaro bilan uni nabiralari, ayniqsa farzandlari o'rtasidagi tortishuvlar o'zini juda avj nuqtasiga yetgan, Xorosonda notinchlik bor edi. Agar siz haj safarga ketadigan bo'lsak, bu yerdagi ahvol og'ir kechadi deganlari uchun ulamolar, taniqli kishilar Navoiy majbur bo'ladi bu safarini ortga surishga va u Hazrat Navoiy uchun u ushalmagan orzu bo'lib qoldi. Mana shu faktni o'ziyoq Alisher Navoiyni o'zining shaxsiy manfaatlari emas, el ulus manfaatlaridan kelib chiqib ish tutganligini guvohi bo'ladi. O'sha g'azallardan birida aytgandek, yuz jafo qilsa menga bir qatla faryod aylamon, elga qilsa bir jafo yuz qatla faryod aylaram. Ya'ni menga 100 ming jafo qilsa ham bir marta ovozim chiqmaydi. Bir marta faryod aylamon. 100 jafo qilsa menga bir qatla faryod aylamon. Bir marta ham ovozim chiqmaydi, lekin elga bir jafo qilsa men 100 marta faryod chekaman deydi. Yoki o'sha mashhur baytlari odami ersang demagil odami, ani kim yo'q xalqamidin g'ami. Yoki bo'lmasam o'sha Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay, kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay, oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Ya'ni bir kishini ko'nglini ovlash, uniga bir yaxshilik qilish, undan hol-ahvol so'rash vayron bo'lgan Ka'bani tiklash bilan barobardir deydi Navoiy. Mana u hazrati insonni hamisha markazga qo'ygan, uni baxt-saodati uchun kurashgan. O'zini davlat arbobi sifatidagi faoliyatida va asarlarida Navoiyni boshqa shoirlardan ajratib turadigan jihati ham shu. U nafaqat yuksak g'oyalarni tarannum etdi, ayni shu g'oyalarni hayotda amalga oshirishda kurashdi ham. Masalan, Jomiy uni ustozi Mavlono Abdurahmon Jomiy ko'p asarlar u kishidan bizga meros sifatida yetib keldi. Lekin u kishida biz Navoiydek faollikni ko'rmaymiz. U kishi biror bir davlat idorasida ishlamaganlar. Navoiy esa hayotini so'nggi kunlariga qadar davlat ishlaridan bir soniya ham chetda bo'lmagan. U Xamsada bir joyda yozadi. Shu Xamsani yozayotganda el ulusining g'avg'osidan bir bosh qashishga ham bir fursatim yo'q edi deydi. Va bu ayni haqiqat. Shahzodalar bilan o'sha 90-yildan 1490-yildan 1500-yillargacha bo'lgan og'ir vaziyatda Navoiyni goh Asrobodga, goh Balx shahriga, goh Qunduzga borib, mamlakatni tinchligi uchun har narsadan voz kechib, tinmay ishlagani va bular tabiiyki keksaygan shoirni sog'ligiga va ijodiy ishlariga bir muddat xalaqit beradi. Lekin na iloj, Navoiyni missiyasi shundan iborat edi va o'zi og'ir ahvolda bo'lishiga qaramasdan o'sha 1500-yilda oxirlarida, dekabrda 28 dekabrda Astrobotdan Galdagi harbiy yurishdan qaytib kelayotgan Sulton Husayn Boyqaroni kutib olish uchun Hirotdan biroz tashqariga chiqadi.
Ve bu tarixiy manbalarda qayd etilgan, Xondamirda bor, Xulosatul Ahborida yoki bo'lmasa Makorimul Axloq asarlarida shunda uchrashganda ikkita do'st Sulton Husayn Boyqaro bilan Alisher Navoiy, Navoiy biroz boshi aylanib Sulton Husayn Boyqaroni yelkasiga boshini qo'yib hushidan ketadi. Darrov uni muolajasiga kirishishadi, yotqizishadi taxtaravonga. Shunda tabiblar orasida ikki xil fikr ketadi. Bir xillar, ba'zi birlar aytadi, imkon qadar tezroq qon chiqarish kerak tomirdan. Bu kasallikni oldini oladi, tezroq davo. Ba'zi birlar aytadi, Hirotga qaytib muolajani o'sha rost manasini boshlash kerak dedi. Keyin saroy tabibi bo'lgan Nizomiddin Abdulhayni gapi bilan ikkinchi variant, ya'ni Hirotga qaytish masalasi, undan keyin muolajani boshlash masalasi ma'qul ko'rinadi, lekin Xondamirni taklifi bilan qat'iyati bilan hozir boshlash kerak degan mazmundagi fikri bilan nima bo'ladi? Azgina tortishuv bo'ladi va Sulton Husayn Boyqaroga maktub bilan murojaat qilishadi. Sulton Husayn Boyqaro tarixchi Xondamirni aytgan gaplarini qo'llab-quvvatlaydi, lekin amaliy ishga kirishilganda o'sha tomirdan qon chiqmaydi va oxir-oqibat shoirni 2-3 kun o'tib vafot etishiga mana shu hodisa sabab bo'ladi. Endi o'zi taqdiri azal, lekin men sizlarga qanday voqea ro'y berganini tarixiy faktlarga tayanib aytmoqdaman. Bu tarixiy faktlar tarixchilarimiz asarlarida zikr etilgan. Navoiy jahon adabiyotini eng buyuk simolari qatoriga kiradi. Mana bir 600 yildan beri Navoiy asarlari nafaqat bizni jonajon O'zbekistonimizda, butun dunyoda sevib o'qiladi. Dunyo tillariga tarjima qilinadi, talqin etiladi, asarlari ketma-ket chop etiladi, tarjima qilinadi va Navoiyni butun dunyo e'tirof etadi, sevib o'qiydi. Buni sabablari haqida biz imkon qadar to'xtalib o'tdik, izohlar berdik. Nafaqat u buyuk shoir, balkim buyuk davlat arbobi ham. Mana muhtaram prezidentimizni imzolagan farmonlarida 580 yillik nishonlash juda katta tadbirlar ko'zda tutilgan. Men o'ylaymanki, bu tadbirlar Navoiy ijodini yangi pog'onaga chiqishida, Navoiy ijodini sifat jihatdan yangilashga, sifat jihatdan o'rgatishga, o'rganishga xizmat qiladi va biz Navoiydan ko'p va xo'p narsani olamiz. U bizga doimo yangi O'zbekistonimizni qurishda ham fikr, ham maslak, ham rozdir. Va Navoiyni qancha ko'p o'qib o'rgansak, Navoiyga qanchalik ixlos bilan yondossak, qanchalik uni qo'limizdan qo'ymay mutolaa qilsak, o'qisak, shunchalik dilimiz poklanadi, ishlarimiz yurishadi va shoirga bo'lgan ehtiromimiz osha boradi. Shuning bilan bugungi Alisher Navoiy davlat arbobi nomli ma'ruzamiz o'z yakuniga yetdi. Nasib qilsa keyingi ko'rsatuvlarda boshqa mavzular bo'yicha sizlar bilan bevosita suhbatlashamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.